qaytib qilmaslikka Allohga ahd berdingizmi? Qilmaganman deng. Men esimni taniganimdan beri namoz o'qiyman. Bu kunduz yolg'on gapiryapsan, bahri turdi. Men esimni tanigandan beri namoz, chunki esimni qachon tanidim? Shuning uchun ichmay qo'ydingizmi? Esingizni tanidingiz, demak, esingizni tanigandan beri ichmayapsiz. Alloh hisob kitob qiladi biz gunohlarimizni. Allohning o'zi o'chirdim deb tursa, bandasi kim bo'ldi? Va bilib qo'yinglar, sen kechada ichib yurdim deb gapirayotgan odam ibodatdagi, taqvodagi odam bo'lmaydi. U nari ko'chadagilar bo'ladi. Uni qiladi gapiga, uni parvohimiz ham. Bo'ladi.